Assalomu alaykum aziz va qadrli obunachilar, aziz opa singillar. Lifestyleus kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni, qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Bugun biz sizlarga taqdim etayotgan liboslarimiz yangi kelin va qizlar uchun mo'ljallangan liboslar fasonlaridir. Bu liboslarimiz tikuvchilar ijodidan olingan. Bu liboslardan yangi kelin bo'layotgan qizlarimiz shu fasonlardan andoza olib bemalol chiroyli liboslar tiktirishi mumkin. Telegram silkamni va telefon raqamini opisaniyada yozib qoldiraman. O'z biznesingizni, do'kon yoki magaziningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, bizga murojaat qilishingiz mumkin. Telefon raqamimiz yoki Telegram silkamiz orqali biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Bizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling, keyingi videolarimizni ham albatta tomosha qilib boring. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli, ko'rkam, maftunkor va betakror liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Biz bilan birga qoling, bizdan uzoqlashmang.